Dünyadaki en birinci içki yönüş dvigiteli ege bulgen avtomaşını 1886 yıl Germaniyalik injiner tomonidan yaratılgen bulsa oradan 10 yıl ötüp, yani 1986 yıl 17 avgust günü dünyadaki en birinci yol transport hodisasi sodir etilgen. Natijada ise bir nafar insan bu yorug' olamni tark etgen. Kun sayın avtomaşinalarning soni bilan birgalikda yo'llarda uchrayotgan baxtsiz hodisalarning soni ham oshib bormoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining bergan ma'lumotlariga ko'ra, har yili dunyo miqyosida 1.35 milliondan ortiq inson avtohalokatlar qurboniga aylanadi. Surxondaryo viloyati Denov tumanida sodir bo'lgan yo'l transport hodisasi ham haydovchi hayot uchun xavfli tan jarohatlarini olib shifoxonaga yotqizilgan. 2001 yilda tug'ilgan Cobalt avtomashinasi haydovchisi hamda 1999 yilda tug'ilgan Gentra avtomashinasi haydovchisi ikkalasi ham hali yetarlicha malakaga ega bo'lmagan. Denov shahri 4R18 avtomobil yo'lining 4-chi kilometrida ikkita transport vositasini noto'g'ri quvib o'tishi evaziga Cobalt avtomashinasi haydovchisi qarama-qarshi bo'lakka chiqadi va o'zini yo'nalishi bo'ylab harakatlanib kelayotgan Gentra avtomashinasi bilan to'qnashuv sodir etadi. To'qnashuv natijasida o'lim holati kuzatilgani yo'q, faqat Cobalt avtomashinasi haydovchisida og'ir tan jarohati bo'lganligi sababli shifoxonaga yotqizilgan. Haydovchilarning xavfsizligini ko'zlab yo'llarda o'rnatilayotgan turli tezlikni aniqlovchi moslamalar ko'pchilik uchun yoqmasligi aniq, biroq ularning yordamida o'lim bilan bog'liq yo'l transport hodisalarining soni kamayishiga erishilmoqda. Jumladan Surxondaryo viloyati miqyosida o'tgan yilning mos davriga nisbatan o'lim bilan bog'liq bo'lgan yo'l transport hodisalari 20 taga kamaygan. Bugun Sardorbek Lolayev, Xolmat Nimatullayev, Surxondaryo.